Al-Biruniy, Xorazmning buyuk allomasi. Tarix, geografiya, filologiya, astronomiya, matematika, geodeziya, mineralogiya, farmakologiya, geologiya va boshqa ko'plab fanlarga oid qomusiy asarlar muallifi hisoblanadi. Biruniy O'rta Sharqda ilk bora yer quyosh atrofida aylanishi mumkinligini aytib, yerning aylana o'lchamini aniqlagan. Biruniyni chinakam O'rta asrlar Sharqining ilm-fan qomusiy olimi desak mubolag'a bo'lmaydi. Amerikalik tarixchi Sarton buyuk olim haqida shunday degan edi: astronomiya va matematika, astrologiya va jo'grafiya, antropologiya va etnografiya, arxeologiya va falsafa, botanika va mineralogiya uning buyuk nomisiz qashshoqlashib qolgan bo'lar edi degan edi. Uning to'liq ismi Abu Rayhon Muhammad ibn Ahmad al-Biruniy. 973-yil 4-sentyabr kuni Xorazmning qadimiy poytaxti Kot shahrida dunyoga kelgan. Biruniy hayotining erta damlari haqida ma'lumot kam, faqat chin yetim bo'lganligi ma'lum. Biruniy mukammal matematik va falsafiy bilim egasi edi. Biruniyning birinchi ustozi astronomiya, matematika va trigonometriya bo'yicha tayanch asarlar muallifi Abu Nasr Mansur ibn Iroq al-Jadiy bo'lgan. Biruniyning fikricha, tabiatda barcha narsa tabiat qonuniyati asosida o'zgaradi. Bu qonuniyatlarni esa faqatgina ilm-fan yordamida aniqlash mumkin. Uning asosiy asarlari matematika va astronomiyaga bag'ishlangan bo'lib, Xorazmning xo'jalik hayotida ulkan amaliy ahamiyatga ega bo'lgan yer sug'orilishi va savdo sayohatlari haqida yozilgan edi.